Xo'p. Tasodiflar yo'q bu dunyoda. Uchrashmadik ikkimiz bekor. Allohimning rejalarida biz anglamas buyuk hikmat bor. Sen qayda eding-u men qayda edik? Go'yo quyosh, go'yo oy ayro. Buni Xudo istamaganda bo'larmiding qarshimda paydo? Duch kelmaydi daryoga daryo, qushlar sira ketmas to'qnashib. Borligingni bilgandek go'yo kelarmiding dovonlar oshib. Charchagandim yo'llaring kutib, muhabbatning ko'zlari ojiz. Mana endi bir lahza o'tib go'yo eski tanishlardekmiz. Sen qismatga ishonasanmi? Ko'rganmisan meni qaydadir? Bilsang, buni mo'jiza emas, taqdir derlar azizim, taqdir.